Davlat statistika qo'mitasining xabar qilishicha 2020-yilda Toshkent shahrining tashqi savdo aylanmasi 12 milliard 400 million dollar deb qayd etilgan. Bu avvalgi yillarga nisbatan ancha yuqori ko'rsatkichdir. Mazkur summaning 2 milliard 900 million dollari eksport, 9 milliard 500 million dollari esa import hajmiga to'g'ri keladi. Toshkent viloyatida bo'lsa bu ko'rsatkich 4 milliard 600 million dollarga teng bo'ldi. Shundan 1 milliard 800 million dollari eksportga, 2 milliard 800 million dollari esa importga tegishli. Raqamlarni boshqa viloyatlar kesimida oladigan bo'lsak, Andijon viloyatining tashqi savdo aylanmasi 2 milliard 800 million dollarga teng bo'lmoqda. Eksport hajmi 584 million 900 ming dollar, import hajmi esa 2 milliard 200 million dollar. Eng past ko'rsatkich esa Surxondaryoda, ya'ni 421 million 700 ming dollar deb qayd etilgan. Shundan 218 million 300 ming dollar eksportga, 203 million 400 ming dollar esa importga tegishli.